Salam, əziz tamaşaçılar. Londondan BBC Uzbek kursadan başlayırıq. BBC İngilizləri ilə mən Luiza İskəndəri. Human Rights Watch xalqaro təşkilatı toliblar nazorati ostidagi hududlarda inson haqlari buzilayotganidan xavotir bildirdi. Tolibon bu bayonotni rad etgan. Afg'onistonda shifokorlar COVID-19 ga qarshi kurashda tibbiy jihozlar va bistarlar yetishmayotganligini aytmoqdalar. Krona virusining ayollar hayotiga ta'siri ruknimizda bugun Kobulda yemakxona ochgan Aziza Qadam o'z mushkullari haqida. Mana shu marketda 30 dan ortiq do'kon bo'lsa, hech biri o'sha do'kondorlarning ijara haqini to'lagani yo'q. Human Rights Watch xalqaro inson haqlari tashkiloti Tolibonning kelajak tinchlik bitimlari doirasida inson haqlariga sodiqligi borasida xavotir bildirdi. Tashkilot hisobotida aytilishicha, toliblar o'z nazoratlari ostidagi hududlarda ayollar haqlari, matbuot va so'z erkinligi sohalarida qat'iy cheklovlar o'rnatganlar. Tashkilot toliblar tomonidan inson haqlari buzilishi holatlarini Amerika va tinchlik bitimini yoqlayotgan boshqa davlatlar har qanday bitimni imzolashdan avval nazarda tutishlarini talab qilgan. Tolibon bu guzorishni asossiz, bir tomonlama va g'arazli deya rad etdi. Haqlari toptalishidan xavotirda bo'lgan ayollarning bu borada fikrlari qanday? Inson haqlari faoli Farruh Liqo Unchizoda. Ular hozirgi sharoitda tag'yir bermasalar yo o'zgarmasalar Afg'oniston xalqi ko'plab qiyinchiliklarga duch keladi. Buning uchun talablar sohalariga, maktablar qizlarni o'ziga bog'lab Ya'ni qizlar haqlari yo'q, maktabga ketsalar ilmi donishdan mustafid bo'lsalar. 26 haqqa yo undan ko'proq haqqiga Afg'oniston mardumiga qonun asosiga dar nazar tutilgan agar Tolibonlar qonun asosini rioyat qilmasalar, hamda hamma mardum Afg'oniston ham erkaklar va ham ayollar mushkulotlarga duch keladilar. Hozirgi sulh prosesiga agar xotirlarga haq berilmasa yoki Afg'oniston asosiy qonuni dar nazar olmasalar, rioyat etmasalar, oyindalarga Afg'oniston ko'plab mushkulotlarga duch keladi. Umidvorman Tolibonlar fikrlarini o'zgarsalar va sharoit fe'li Afg'onistonda dark qilsalar va hamma shumul Afg'onistonga fikr qilsalar, inshaalloh Afg'onistonga bir tag'yirot yo o'zgarishi tamom mumkindir. Farruh Liqo Unchizoda fikrlari edi. Ayni vaqtda Afg'onistonda koronavirusga chalinganlar soni hamon oshmoqda. Oxirgi kecha kunduzda yana 121 inson virusni yuqtirganligi tasdiqlandi. Mamlakat bo'ylab COVID-ga chalinganlarning umumiy soni esa 31 ming kishidan oshdi. Ammo testlar keng miqyosda amalga oshirilmagani uchun aslida aniq sonlarni bilish qiyin. Kasallikdan shu kungacha 735 inson vafot etgan. Ayni vaqtda shifokorlarning BBC-ga aytishlaricha, Afg'oniston sog'liq tizimi COVID tufayli yirik mushkullarga yuz tutmoqda. Doktorlar kerakli uskuna, bistar va oksijen yetishmayotgani haqida aytadilar. Ularga ko'ra, ko'p hollarda yetishmovchiliklarning sababi idoriy fasoddir. Sekundur Kermani guzorishi. Bu birgina nafas olish uchun kurash. Shifoxonalarda joy yo'q va Nazir Ahmad uyda davolanmoqda. Ko'plab afg'onlar xuddi shunday qilishga majburlanmoqda. Oksijen balonlari narxi 2 barobarga ko'tarilgan. Hukumat hech qursa bizni oksijen bilan ta'minlash kerak dedi Nazir Ahmadning qarindoshlaridan biri. Men bo'sh balonni topishim mumkin, lekin oksijen qimmat deya qo'shimcha qiladi u. Afg'oniston sog'liqni saqlash tizimida vaziyat har doim tarang bo'lib kelgan. Bugun ahvol yanada og'ir. Zaxiralar yetishmasligi ustiga yana bir xastalik va idoriy fasod. Qator matbuot xabarlari ortidan omma noroziligi kuchaymoqda. Mana bu tasvirda sog'liq tizimi xodimi go'yoki 80 ming dollarlik rishvatning bir qismini sanab o'tirgani aks etgan. Hozir u hibs qilingan. Mana bu sizdirilgan audioda birov sunniy nafas berish uskunasini sotishni taklif qiladi. Uning da'vo qilishicha uskuna hukumatdan o'g'irlangan va mamlakatdan o'g'irlikcha olib chiqilgan. Men qator shifokorlar bilan maxfiy gaplashdim. Ko'plar g'azabda. Tibbiyot xodimlariga ajratilgan pul va asbob-uskunalar jabhat chiziqlariga yetib kelmayapti.
Bir kecha juda ko'p bemorlar hayotdan ko'z yumishdi, chunki ularga qaraydigan doktorlar yo'q edi. Ularning yaqinlari hatto janjal qildilar va shifoxona kilkillarini sindirib tashlashdi. Bu hollar shifokorga qanday ta'sir qiladi? Bu sizni tushkunlikka tushiradi va hapsalangizni pir qiladi. Hukumatdagilar nima qilishayapti bilmayman. Hammasi idoriy fasodga botgan. Corruption is a huge issue with the Afghan government all across. Idoriy fasod butun boshli afg'on hukumatida yirik muammo, xususan o'tgan bir necha hafta ichida juda ko'p zaxira yo'llangan omma sog'liq vazirligida. Vazirlik o'tmishda hech qachon bu qadar katta pul bilan hisoblashmagan. Shoshilinch bir vaziyatda samarali nazoratni o'rnata olmaysiz. Hukumat barcha iddaolarni tekshirishga va'da bergan, ammo jamoatchilik ishonchining yo'qligi boshqa ta'sirga ham ega. G'ayritabiiy fitna nazariyalari ortidan ba'zi odamlar kasal bo'lganlarda ham davolanishga borishmaydi. Ijtimoiy tarmoqlarda bu yerda shifokorlar bemorlarni o'ldirishi va buning uchun pul olish haqida mishmishlar tarqatilmoqda. Bu mutlaqo noto'g'ri. Men bu da'volarni mutlaqo rad etaman. Odamlar shifokorlarga ishonishlari kerak. Yaxshiyamki, ko'plab insonlar bu yerda shifo topib, o'z uylariga qaytishmoqda. Ayni paytda zo'ravonlik davom etmoqda. Hukumat bilan muzokaralar kechayotgan bo'lsa ham, toliblar hujumlarni kuchaytirishmoqda. Shundoq ham qashshoqlik girdobida bo'lgan mamlakat aholisi virus tufayli yordamga qarab qolgan. Afg'onlar bir emas, bir necha jabhada yashash uchun kurashishmoqda. Siz yashab turgan mintaqada kasalxonalar yetarli jihozlanganmi? Bu borada fikrlaringizni BBC O'zbekning YouTube'dagi sahifasi orqali bizga yo'llashingiz mumkin. Kundalik ko'rsatuv va mavzularimizni ham YouTube'da tomosha qiling. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz. Kunning boshqa xabarlari. Chin Hongkong ustidan ko'proq nazorat beruvchi xavfsizlik borasidagi qonunni tasdiqladi. Yangi qonunga muvofiq Chinning xavfsizligiga tahdid soluvchi deya talqin qilingan harakatlar uchun jazoga tortilish mumkindir. Qonun tafsilotlari hozircha e'lon qilinmagan, ammo Hongkong rahbari Carrie Lamning aytishicha jinoyat deya nima nazarda tutilishi aniq ko'rsatiladi. Tanqidchilar qonun so'z erkinligini cheklaydi degan xavotirdalar. Amerikada COVID-ni yuqtirganlar soni yana osha boshlagani sababli ba'zi ayolotlarda karantin choralarini bekor qilish ortga surilgan. Arizona hokimi restoran, sport klublari va sinemalarni 30 kunga yopishga farmon berdi. Florida va Texas ayolotlari ham qayta karantin kiritmoqdalar. Tennessee karantinni avgust oxiriga qadar uzaytirdi. TikTok appining Hindiston bo'linmasi rahbarining aytishicha, shirkat chin dohil xorijiy davlatlar hukumatlari bilan ma'lumot alishmaydi. Tunov Hindiston chin bilan aloqalari uchun deya TikTok dohil yana 60 appni mamlakatda man etgandi. Bu chin va Hindiston o'rtasidagi aloqalar Ladakh bahsli hududi ustidan tanglik oshgan manzarada yuz bermoqda. Bu hafta BBC O'zbek barnomalarida biz COVID-ning ayollar hayotiga ta'siri haqida nazar tashlamoqdamiz. Afg'onistonda 3 oydirki turli mintaqalarda turli karantin choralari amal qilib kelinmoqda. Ayni sharoitda mamlakatdagi ayollarning shaxsiy va ish hayoti qanday kechmoqda? Biz ushbu savolni turli kasb egalariga berganmiz. Bugungi suhbatdoshimiz Kobulda xususiy tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgan asli o'zbekistonlik Aziza Qadam. Bir yarim yil oldin Xonim Bistri deb nomlangan xususiy tashkilotni ochganman. Bu faoliyatimiz asosan korxona, o'zimiz milliy taomlar hamda milliy pishiriqlarni pishiradigan korxona hamda do'kondan iborat. Ayni damda koronavirusni bizning xususiy tadbirkorligimizga ta'siri ijara haqi bo'lyapti. Mana 3 oydan beri mana shu marketda 30 dan ortiq do'kon bo'lsa, hech biri o'sha do'kondorlarni ijara haqini to'lagani yo'q oxirgi 3 oy davomida. Chunki ish bo'lgani yo'q, hech qanaqa mablag' kelgani yo'q biznesga.
O'shaning uchun biz ta'mir egalariga aytyapmiz, uzr bizga to'lamaymiz, 1-2 oyimizni muft qilib bering, boshqa oylarimizga fisat bering, mana 50% to'lashimiz mumkin deb, lekin bular uni qabul qilishmayapti. Mana shunda tortishuvlar bilan ovoramiz aynidanda. Mana o'sha muammo tufayli necha do'kondorlar, necha shirkatlar yopilib ko'chib ketishdi. Faoliyatimizni kengaytirish maqsadida biz kichkina bir kafe tuzatdik. O'sha mushtariylarimiz kelganda xaridorlar o'sha bir piyola choy bilan pishiriqlardan yeb dam olib o'tirishlari uchun. Lekin bu karantinga to'g'ri kelib qoldi. Bu faoliyatimizni boshlashimiz o'shaning uchun hozir bu kafeni ham ishlatolmaymiz. Mana xomashyo mahsulotlarimiz hozir bozorda shirkatlarda yo'qolib ketdi. Masalan, saryo degan mahsulotlar o'zi har yil Afg'onistonda chilla tushganda yozda mana 40 kun yo'q bo'ladi bozorlarda. O'shaning uchun bizlar oldindan g'amimizni ko'rib olib qo'yardik. Aprel, mart oylarida issiqdan oldin. Lekin bu yil o'sha karantinga to'g'ri kelib qoldi. O'sha zaxira qiladigan paytimiz umuman chegaralar yopilib, bu mahsulotlar do'kon tokchalarida yo'q bo'lib ketdi. Hozir qandaydir bir yo'llar bilan tanish bilish, qandaydir bir katta tashkilotlarda zaxirasida olib qo'ygan mahsulotlarni iltimos qilib, qimmat narxlarda sotib olyapmiz. O'zingiz tushunasiz, endi tabiiyki, bu endi xomashyosi oshgandan keyin qiymati, mahsulotimiz ham qiymati ozgina oshgan, lekin mushtariylarimiz xudoga shukur shikoyat qilmasdan zakazlarni davom qildirishyapti. Endi hukumat tomonidan ayollar biznesiga qandaydir bir yordam, men masalan shu paytgacha erkaklar qandoq biznes qilgan bo'lsa shundoq qilganman, hukumat tomonidan mana shu kungacha hech qanaqa yordam ko'rmaganman. Lekin vazirliklarga borasiz, moliyaga borasiz, ishingiz bitadi, hech qanaqa to'sqinlik yo'q, hamma sizni yaxshi kutib qoladi, juda ham mehmondo'st xalq, afg'on xalqi. Ayollar tijoratlik hamda hunarmandchilik bilan shug'ullanadigan ayol Afg'oniston ayollariga ko'mak sifatida shunday bir tashkil qilingan tashkilot bor ekan, davlat tashkiloti. O'sha yerda menga telefon orqali bog'lashdi, hamma ma'lumotlarimni yig'ib olishdi, email adresimni, WhatsApp raqamlarimni olib olishdi, siz bilan bog'lanib turamiz deyishdi, qanday muammolaringiz bor deb so'rashdi, muammolarni aytdik, qanday uskunalar kerak ishingizni rivojiga deyishdi, ularni ham aytdik. Endi bizani xususiy tadbirkorligimizni faqat masalan mahsulot ishlab chiqarib, o'sha mahsulotni xaridorlarga yetkazib, sifatli mahsulotlarni masalan xaridorlarga yetkazishdan tashqari faoliyatimizni bir maqsadi ham bor, Afg'onistondagi ayollar faolligini jamiyatda kuchlantirish degan bir maqsadimiz ham bor. Shu sababdan bizlar ko'pincha ayollarni jalb qilamiz, ularga ishni o'rgatamiz. Masalan, xamirlar qanday qilinadi, somsani qanday qilsa bo'ladi, masalan hisob kitob qanday qilish kerak, javoz olish uchun qayerga murojaat qilish kerak, javoz olgandan keyin buni qonun tartiblari qanday bu ish bajarishi. Bundan tashqari mana furushot bo'ladi, furushotimizdan tushgan puldan, mablag'dan moliya to'lashni qayerga boriladi, bu qanday qilinadi, formalar qanday to'ldiriladi, mana shularni. Bundan tashqari biznes boshlashda qanday mablag'ni qanday qayerdan olsa bo'ladi, qandaydir bir kreditlar bormi banklarda, mikrokreditlar ayollarga yordam beradigan yoki masalan har xil davlat programmalari yoki nodavlat grantlar bormi, o'shalar haqida ham bizlar ishga olgan o'sha shogirdlarimizga o'rgatib boramiz. Siz BBC yangiliklar bilan ijtimoiy tarmoqlarda ham tanishishingiz mumkin. Men esa kelgusi ko'rsatuvimizga qadar siz bilan xayrlashaman. Omon bo'linglar.